Hurmatli radio tinglovchilar, bugun 31-dekabr 2022-yilning so'nggi kuni, haftaning esa shanbasi. Bayram bo'lishiga qaramasdan, uyda dam olib o'tirmasdan, ishda, efirda sizning xizmatingizda ekanligimdan juda ham xursandman. O'ylaymanki, eski yilning eng so'nggi kunidagi bayramona efirim sizlarga manzur bo'ladi. Rejalarim o'zgardiyapman-ku. Tushunmadim. Qanaqasiga? Siz chorvoqqa boramiz deb va'da bergansiz. Lafz qilgansiz. Hoji Murod bu kunni necha oydan beri kutadi, bilasizmi? Shunaqa bo'lib qoldi. Bugun bayramda uyda bo'lishim kerak. Mehmon kelar ekan. Chorvoq qochib ketmaydi. Hali borishga ulguramiz. Qachon? Qachon ulguramiz? Xo'p, men ikkinchingiz bo'lsam ham. Siz o'g'lingizni bitta-yu bitta otasiz, bilasizmi? Nuqul nimanidir bahona qilasiz, qayoqqadir boramiz desak. Menga qarang. 10 yildan beri bayramni onamning oldida kutishim kerak deb menga bahona qilib keldingiz. Endichi. Rostini aytib qo'ya qoling. Xotinchamni xafa qilgim kelmayapti deb qo'ya qoling. Ey yumoqzingni. Yana bir marta rahmatli onamga ham, oilamga ham til tekizib ko'r, o'zingni qayerda ko'rarkansan. Menga qarang. Adolat qilmasangiz, balo bormidi ikkita xotin qilib. Adolat go'rda bo'ladi. Tushundingmi? Men ish bilan bandman, o'ynab yurganim yo'q. Tagingdagi mashinang, dang'illama hovling, yibicharing, hamma latta puttangu taqir tuqringa pul topishim uchun ham ishlashim kerak. Hamma narsang badastirmi? Hech nimadan kaming yo'qmi? Demak, og'zingni yop, daming chiqmasin. Doim shunaqa qilib minnat qilib kelgansiz. Xuddi menga uyingizdagilar och qolib quruq qolgandek. Bo'ldi, qil dedim senga. Botirga aytaman, zo'r qorbobo shou bilan sog'alarni dodasini olib boradi. Hozir plastikinga 1000 otvaraman. Stol yasatib, mazza qilib o'tirlaring. Bizga shuni o'zi kerak deb o'ylaysizmi? Erchi. Otachi. Oo. O'zing boshdan shunga rozi bo'lgansan. Yoqmasa, itga o'xshab orqangdan yuradigan yalanga yoq, lakbollaga tekkiladi yoki. Hech bo'lmasa, bir soatga bo'lsa ham kelib keting. Hoji Murod sizni juda ham sog'ingan. Kutib o'tiribdi. Harakat qilaman, bo'pti. Hoji Murod o'g'lim. Kel. Sen bilan Mustaroyga boramiz, xo'pmi? Dadam kelmaydirarmi? Dadayni ishlar ko'payib ketibdi, bolam. Chorvoqqa boshqa kun boramiz, xo'pmi? Dadang bugun kela olmas ekanlar. Sen bilan o'zimiz u bugun yapsanmi? Boshlang'ich to'lovini amallasam bo'ldi. Keyin oyiga atiga 4 million so'mdan to'g'ri kelar ekan. Evaziga shaharning o'rtasida o'zimni uyim bo'ladi. Bir oy ichida ko'chib chiqaman. Keyin to'y qilsak ham bo'ladi. Bir xonali uyingizdami? Hammasi sekin-asta bo'ladi, Lola. Bir xonali, keyin ikki xonali, keyin 4 xona qilamiz. Yo'q demagan. Oyim bilan o'zim bir gaplashib ko'ray. Yana to'yga ham qarz olasizmi? Ishlaganimiz faqat kredit yopishga ketsa, qaysi pulga yashaymiz? Qo'shimcha ish topaman. Tog'amni eski Matizini olib, kechalari kira qiraman. Ana u kuni o'zlari aytdilar. Motorini tuzatirsam bo'ldi. O'zim haydab yuraverar ekanman.
Har bitta tiyinni sanab, tejab, tergab, qiynalib yasharkanmizda. Lola, aytyapman-ku, hamma og'irlik meni yelkamda bo'ladi. O'zim ko'taraman. To'g'ri, boshida qiyinchilik bo'ladi. Keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'rasan. Bilmadim. Oyim ko'nmasalar kerak. Menga ishon. Boyvachcha bo'lmasam ham, albatta chora topaman. Hammasini eplayman, xo'pmi? Menga tegasam, yalmog'iz? Boringi, jinni. Ey, sal tezlashlaringi. Spes zakaz bor. Qator odamlar tushgan. Kech qolsak, yana baqir chaqir qilmasin. Ey, bizga odamlarning katta kichikligini farqi yo'q. Asosiysi bolajonlar xursand bo'lsa bo'ldi. To'g'ri. To'g'rimi? Joyga. Uyga kirdik. Bera qali. Yarim ko'z o'qit bermadi. Hech qisi yo'q. Yo'lda gumonlimaymiz. Yana gumonmi? Ketdik. Ketdik. Sekin. Yopaver. Do'stlar, har bir bayram, xususan Yangi yil bayrami go'zal shoh qo'shiqlarsiz o'tmaydi. Bizni to'qinda qoling, marhamat sizlar uchun. Bayramona tabriklar, go'zal shoh taron. Hoji Murod. Bolam. O'g'lim. O'g'lim. Bolam. Hoji Murod. Bolam, och eshikni. O'g'lim, eshikni och. Hoji Murod. Ocha qolgin o'g'lim. Senda gapim bor. Adang bilan gaplashdim. Kelarkanlar. Tinglovchilarimiz turli joylarda tinglashadi. Ayniqsa bugun dasturxonga tayyorgarlik ko'rayotgan oshxonada qizg'in ish ballasida bo'lgan ayollarimizga hormaylar. Bolamiz, norinlaringiz mazali bo'lsa. Agar o'lsam, uni ham olib ketaman. Hoji Murod, namuncha balang. Karmisan o'g'lim? Ovozini sal pasaytir. Huzur onasi yo'q ekanmi? Aql voymi? Bolajonmi? Bolalar kanalini ko'rsang bo'lmaydimi? Ko'prik tomon boringlar. Hali ham yosh bolamanmi? Yo'q mening. Jinnicha savol bermaginda yur, ovqat yeymiz. Sohiba odammi? İkinci katını bar dedi. Hali maktabing boshlansin. Uzun bora sohibani og'zini ocholmaydigan qilib kelaman. Ko'rsatib qo'yaman men unga g'ibatchilik qilishni. Yur, ovqating sovmasdan yeb olgin. Yangi yilda hammani ham adasi uyida bayram qiladi. Bola jonim, bu bo'lmagan gap. Ko'chadagi militsiyalar, posbonlar, askarlar, tez yordamda ishlaydigan doktorlar, hammasi ishlaydi bugun, bolam. Masalan, mana televizorda ko'rsatuv tomosha qilyapsan. Televideniya xodimlari ham bugun hammasi ishda bo'ladi. Ularning ham bolalari bor. Yangi yilni otasiz kutishadi ular ham. Ha, yana o't o'chiruvchilar ham bor. Ular ham bugun ishlashadi. Uyiga borishmaydi. Adam o't uchiruvchimi?
Adang undan ham kattaroq joyda ishlaydi. Adam keldirarmi? Assalomu alaykum. Xo'jayim berib yubordilar. Nima keragi bor edi shuncha narsani? Undan ko'ra o'zlari kelsa bo'lmasmidi? Menga shuni buyurishgan. Bu narsa kerak bo'lsa aytarsiz. Shu yerda bo'laman. O'zbekistonda soat 19. Bugun bayram, yangi yil bayrami, turli xil zo'rligini biroqda o'tish kerak ushbu bayramimiz. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni albatta nazorat qiling va o'zingiz ham uyda ochiq simli plitalardan foydalanishga ehtiyot bo'ling va farzandlaringizga turli xil pirotexnik vositalarni shu ko'chami? Bir lahzalik quvonch ortida. Shu ko'chaligi aniq. Lekin qaysi uy ekani noaniq. Lokatsiya ham shu joyni ko'rsatyaptimi? Ha, lokatsiya shu joyni ko'rsatyapti, ana. Chetga olib to'xtang-chi. Shu atrofda bo'lsa kerak. Balkim. Oho. Rostdan ham katta odamga o'xshaydi. Baribir kech qoldingmi? Voy, dadasi, atigi bir soatga. Vahima qiladigan joy yo'q. Hozir uyga kirib borsak, uy to'la mehmon. Bolalarni qiychuv bilan bizni kech qo'yganimiz ham bilinmaydi. Xullas, uyaltirmalaring. Nozira odammish. Yaxshi bo'lsak, ertaga u ishimizni bitirib beradi. Ha? Botir aka aytdi. Voy dadasi, ey, men hayotda bolalarga ota-onasini mansabiga qarab muomala qilmayman. Buni ham eplaymiz. Xavotir olmang. Kiyimimni ber. Va, voy, mana. Kiyib tushlaring. Xo'p, xo'p, mana tayyormiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayoqda yuribsizlar? Yarim soat oldin kelishingiz kerak emasmidi? Uzr singlim, yo'llar tirband, qolaversa bayram oldi, hamma uyga shoshgan. Bularni qayerga qo'ysak bo'ladi? Ana, garajga qo'yasizlar. Bolalarni sovg'asini berib yuborsangiz, qopga solib olardim. Hammasi garajda. Ketdikmi, boshladikmi? Ketdik. O'g'lim, nega hech narsa yemayapsan? Ke, mana bu sushidan yeb ko'rgin. Shaxsan shef-poverni o'ziga tayyorlatganmiz buni. Sen uchun yegin, bolam. Ke, yegin. Iltimos, bolam. Nima yeysan unda, bolam? Nima so bering? Eshityapsanmi bolam? Qayerda sizlar? O'g'lim. Axir yangi yil kirib kelishiga oz. Kim ekan u? Qoldi. Qarachi kim ekan? Qo'r qiz. Qayerda yuribsizlar? Men sizlarni topa olmayapman u. Yalmog'iz qayerdasan? Hello! Ayyoge, bonjour, Edmede. Ket karsa içelim, kutu olam. Assalamu aleyküm, bolajonlar. Qor odam, qara o'g'lim. Qaragin kim keldi bolam? Hoji Murod?
Bolla qani? Sayda pa? Oo. Bayram faqat bitta bolaga mo'ljallanganmi? Bilmadim Lola. Bitta oila bor. Borasizlar deyishgan, tamam. Lekin men shuncha sovg'alarni ko'rib, bu uyda kamida 10 ta bolaga tomosha ko'rsatamiz deb o'ylagandim. Unda o'yinlarni o'ylash kerak. Kichkina oilaga bitta yaxshi konkursim bor. U keyin ota-onalarga moslashgan. Xo'p. Bolalar rosa mazza qilib o'ynashadi ota-onasi bilan. Sayda pa? Ha? Lekin men ichkarida ona va bolani ko'rdim xolos. Boshqa mehmon kelmasa kerak. Qiziq-ku, 4 ta kap-katta odam bitta bolaga tomosha ko'rsatamizmi? Hmm? Pulini olgandan keyin o'ynaysan-da. Qani nima qilib o'tiribsizlar? Tezda chaqqon tayyorlaninglar. Bo'ldi, tura qol. Tez ol bo'laring. Bo'ldi, bo'ldi, tayyor ketyapmiz. Voyga bola, kulmayapti. Hozir kul. Bola chiqaver, bola qolola. Bor, boraver. Qani kelinglar birgalikda qor bo bo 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 bayramga yetib keldim. Xo'sh, bolajonlar, meni ko'p kutdinglarmi? Unda menga atab she'r ham yodlagandirsan. Qani boshla. Qor bobomiz oppoq, peshanasi yalpoq, hassasi uzun choq, qopi to'la o'yinchoq. Ye, qo'yar. Bunda bunaqa ma'noli she'r eshitmaganman. Bu senga. Rahmat. Marhamat. Qo'yil, tabriklaymiz. Oyjonga ham sovg'amiz bor. Aha. Hozir
Bana. Bana bu. Ay canı sigi. Ay canı sigi. Hacı Murat cüda akıllı, adobli bola eken. Albatta. Cüda yakışı, berekelle. Ana endi senga yana bir zo'r surprizim bor. Hozir hammamiz isiqroq kiyinib olib tashqariga chiqamiz. Surprizni ko'ramizmi? Ha, ha, ha. Qani ketdik unda. Qani bolajon, surpriz ekan. Ketdik. Ketdik. Ketdik, ketdik. Qani qo'rqib yuraman. To'xtab tur o'g'lim. Ustingga isiqroq kiyim olib kelaman. Tezroq bering. Hozir. Hurmatli tinglovchilar, yana bir eslatma. Kim bilandir orangizda xafagarchilik, gina qudrat bo'lgan bo'lsa, keling, birinchi bo'lib siz kechiring. Eski yilda qolsin barchasi. Yangi yilga kelasiz. O'g'lingizga va'da berib qo'ydim. Nega so'ramasdan va'da berasan? Bilmadim, bora olamanmi, yo'qmi? Iltimos, farzandingiz uchun yarim soatingizni bo'lsa ham ayamang. Vaziyatga qarab Barakalla. Yangi yil muborak bo'lsin. Hoji Murod, salutni otamizmi? Ha, otamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, kiratingizga vositalardan uzoqroq turing. Sizlar ham so'roq turing. Bo'lmasa erib ketasizlar. Hoji Murod, salyutni otamizmi? Ha. Yo'q, boshqatdan. Salyutni otamizmi? Ha. Menga qarang. Shu sovg'alarni o'zingiz olib kelsangiz bo'lardi-ku. Kun davomida bir soat vaqtni bolangizga ajrata olmaysizmi? Bugun bayram bo'lgani uchun shunaqa. Bayramlarda uyma-uy yurib kattalaringizni yo'qlashi, paxta qo'yishi bilasiz-u? O'sha 7 yot begonalarchalik qadri yo'qmi farzandingizni? Uf, uyda nozik mehmonlar bor dedim-ku. Tushungin tashlab chiqa olmayapman. Endi tushundim. Kim kelganini? Qaynukalaringiz dushman tomon, to'g'rimi? Negina, bo'ldi qigin. Bolam bechara. Eshik tiq etsa, adami deb sakrab turib ketyapti. Nima? Adayini xotinining urug'i sendan ko'ra muhimroq deb aytayma bolaga? Deb bo'pti, keyin gaplashamiz. Shang'ilab ketdi meni. Yana bitta otaylik. Yo'q, bo'ldi. Tez uyga olib kirib ket. Yalmog'iz usti yupqa ekan. Bor. Bu bolalar o'yinchoq. Ha, otamiz. Sovuq ekan, kira qolaylik. Ha, otamiz, otamiz. Isroq kiyib boshingizga kiyib bora qolaylar. Tez bo'linglar. Hozir sovg'ani ham olamiz. Salu. Barakalla. Ha, sovg'asi ham bor. Ketdi, yashavar. Mana yig'ishtiring mana bularni. Nima? Salutni yashiring deyapman. Bo'ldi. Jinnimisan? Botir aka menga hammasini otgin degan. Jinni bo'lib qopti o'sha botiringiz. Bayram qilamiz deb mana bu portlasa. Ha, tepaga emas, yonga otilsa nima bo'ladi? Odamni kuydiradi-ku. Yoki kar qiladi. Keyinga. Tavba. Bo'ldi. Kim esvardi? Men esvardimmi? Siz esvardingiz-ku. Toydir var disko canımdan. Oo, nimanga noliysan, noshukur. Ko'chaga chiqishga ruxsat yo'q. Na bayram qilishga ruxsat bor. Na o'rtoqlarim bilan ko'chaga chiqib bir pastgina bo'lsa ham o'tira olmayman. Hamma narsaga zapret. To'yib ketdim. Oltin qafasda yashayapman, tushunyapsizmi?
Bo'ldi qil. Chidasang shu. Boshdan ogohlantirganman seni. Men ko'chidayman. Ikkinchi xotin degan nomim bor. Doim ikkinchi darajali bo'lib kelganman. Lekin o'g'lingizchi? A? Hatto shu yosh bolani bitta bo'lsa ham o'rtog'i yo'q. Uyga begon odam kirmasin deb hech kimni yo'latmaysiz. Buni senlar uchun qilyapman. Ortiqcha gap so'zga qolmalaring deb. Bahona bu hammasi. Siz faqat o'zingizni obro'yingizni o'ylaysiz, Jahongir Hoji Murodovich. Ikkinchi oilangiz borligini birov bilib qolsa, karyeringizga putur yetishidan qo'rqasiz, shunaqami? Negina bo'ldi qil dedim. Bayramni ham rasvo qilding. Siz mazza qilib bayram qiling. Biz bu yerda o'zimiz bolam bilan shumshayib o'tiraylik. Xo'pmi? O'rganib ketganmiz-da. Yangi yil bizga bayram bo'pti-mi? Menga qarang. Gapimni eshiting. Yo xotinchingiz bilan urug'aymog'ingizni tashab, yarim soatga bo'lsa ham kelib bolani ko'nglini olasiz. Yoki Hoji Murodni boshqa o'g'lim demay qo'y qoling. Alo. Negina. Alo. Xo'sh, qani? Bravo. Katta rahmat sizlarga. Ofarin sizlarga. Bolani bayramini rasmo qilib, endi soppayib o'tiribsanlarmi? Balki hali men senlarga pul to'lashim kerakdir-a? Singlim, biz ishimizni halol bajardik. Bir soat o'rniga bir yarim soat ishladik. Keyin bola bilan butun gapimni poylab, hammasini bir teng qildilaring, shunaqami? Men bitta salutni ovozini eshitdim. Qolgan uchtasi qani? Gapir! O'zingizdan katta ayollar sansiramang. Birinchidan, bunaqa salutlarni ommadan uzoqroq joyda, katta maydonda maxsus mutaxassislar otishadi. Ikkinchidan, sizni shaxsiy muammolaringizni bizga qizig'i yo'q. O'zingiz kiraverishda turib olib, telefonda baland-baland gaplashsiz, bizda mayib. Senlarga bayramona kayfiyat berish topshirilgan. Men bayramni his qilmadim. Sansiramang, singlim. Singlim, siz shunchaki bizdan alamingizni olyapsiz. Lekin oilaviy muammolaringizga bizni aloqamiz yo'q. Qisqasi, bir tiyinam ololmaysizlar mendan. Tushundilaringmi? Iya. Chiqlaring, uyimni bo'shatlaring. O ikkita talaba, ikkalingni pulingni men beraman. Bunaqa pastkashlar bilan teng bo'lmaymiz. Ketdik. Yo'q. Men haqqimni shu opadan olaman. Menga qarang. Siz o'zi kimsiz? A? Nimaga osmondan kelasiz? Ha! Qo'lingizdan kelgan bor karomatingiz. Qaysidir kattakonga ikkinchi xotin bo'lganingizmi? Ertaga qarib, bu chiroyingiz husningiz ketgandan keyin yana nima es qoladi? Na bir muomalani bilasiz. Ha! Manavi ulama tirnoqlaringiz bilan qo'lingizdan bir ish qilish keladimi o'zi? Lola, qo'y. Gapirganning foydasi yo'q. Yur, ketamiz. Ketdik. Ketdik. Dadasi. Dadasi. Ha.
Men u ayolni bu ahvolda tashlab keta olmayman. Esing joydami? Shu jodugarni yupatib o'tirsam endi. Ko'rding-ku qanaqaligini. Axir dadasi. Yur, shoshmay turing dadasi. Yur dedim senga. Hay dadasi. Yur. Uy. Dadasi. Umrimda birinchi marta sizni gapingizga qilaman. Mendan norozi bo'lmang iltimos. Men mana shu sho'rpeshona ayolning yonida qolaman. Saidapa, qo'ysangchi, bu ayol achinishga umuman arzimaydi. Shu ahvolda men uni tashlab keta olmayman. Ahvoli yaxshi emas uni. Hayotdan to'yib turibdi. Hozir tashlab ketsak, o'zini ham, bolasini ham u bu narsa qilib qo'yishi mumkin. Tag'in uvoliga qolib o'tirmaylik. Singlim. Men mana buni ichib oling. Bo'ldi, siqilmang. Biz kattalar-ku tushunamiz. Bayram kuni o'g'lingiz sizni shu ahvolda ko'rsa, o'ksib qoladi. Hammasini. Hammasini hayotimmi? Orqaga qaytarishni qaniydi iloji bo'lganida. Qaniydi bir oddiy vijdonli insonning yakka yagona vafodori bo'lish uchun. O'g'lim doimo otasini bag'rida bo'lish uchun. Bor budimmi? Berishga tayyorman. Lekin buni iloji yo'qdi, opa. Juda ham kech. Kech. Singlim. Shu yo'lni o'zingiz tanlagansiz-ku. Bu yo'g'iga endi faqat sabr. Lekin bunaqa ich etingizni yeb yuraversangiz, uzoqqa bormaysiz. O'g'lingizni onasiz qoldirmoqchimisiz? Yoki bolangizni kundoshingiz katta qilishini xohlayapsizmi? Saidapa, Hoji Murodni dadasi bilan ko'rishiga yordam bersak-chi? Agar ular kela olmasalar, mana biz boramiz. Shu kostyumlarimiz bilan shartta uylarga bostirib boramiz. Va dadasini qulog'iga mashinada o'g'li sizni kutyapti deymiz. Majbur chiqadilar. Qaniydi buni iloji bo'lganida. Niginaxon, mana biz bormiz. Ertakchilarni qo'lidan kelmaydigan ish yo'q. To'g'ri. Qani, bir urinib ko'raylik. Kelishdikmi? Men xo'p deganim bilan ko'chamizdan chiqib keta olmaymiz, opajon. Bizga soat 9 dan keyin ko'chaga chiqish mumkin emas. Ana bu tashqaridagi to'nkani ko'rdingizmi? O'sha bizni qorovullash uchun qo'yib qo'yilgan chiqarmaydi. Niginaxon, shu ham muammomi? Bizda nima ko'p? Kostyumlar ko'p. To'g'rimi, Lola? To'g'ri. Jon dadasi, iltimos. Yo'q demang. Ey, esingni yig'amsan? Birovni oilasiga aralashmoqchimisan? Boshimiz ketadi. Dadasi. Boshimni qotirma. Kelishilgan pulni olamiz, ketamiz. Dadasi. Iltimosladi. Men hamma aybni
o'z bo'ynimga olaman. Sizlarga ziyon tegmaydi. Faqat yordam bering, iltimos. Bolam uchun. Faqat yordam bering, iltimos. Dadasi. O, meni boshim ketadi. İttimos yo'q demang. Yo'q demang, dadasi. Bo'pti. Qammatga tushasiz. Qamasa qasim men bekor qilaman. Hammasini ortig'i bilan to'layman. Faqat yordam bering. İltimos. O'g'il bola yig'lamaydi, Hoji Murod. Siz rostdagi qorbobomasiz-ku, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Unda rostdagi qorboboni telefon raqamini bering. Nima qilasan? Gapim bor. Bobomiz telefon tutmaydi. Lekin ko'rsam, gaplaringni yetkazib qo'yaman. Unda qorboboyga ayting. Adam olib kelsin. Yur. Men seni rostakam qorboboni yoniga olib boraman. Aldamayapsizmi? Yo'q. Sen mana shu qopga tushib olsang bo'ldi. Rostdanmi? Albatta rost. Ke. Tusha qol. Kela qol. Shoshma, sekin. Joylashib oldingmi? Ketdik. Shoshmay turinglar. Mana bu savat silaga ovolinglar. Bayramga shirinlik yo'q. Bizni o'zimizda shirinlik yetarli. Bizga bu juda ham ko'plik qiladi. Jabomasa bolalarga tarqatib yuborasiz. Bilmaydi qolarmidimi? Ketdik yo'lar. Ehtiyot bo'ling. Sekin. Çözülmelerin Hoji Murod sovgasını verip tez açıkları başkalarını kutup kaldı. Tez var, tez var. İmilleme ki, imilleme. Kana bunu kokuyan tekti masas. Verin. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Gelin. Korunmayın, korunmayın, iltimas, korunmayın, korunmayın, iltimas. Buradan kaleler. Şimdi başkalarına gelin, bozsak buladı. İndi giyimi tart. Buldu. Bola canlı. Onu kutup alıştı, kızı başka bir yaşamlar. Hozir yig'laydigan paytmi? Axir bayram-ku. Dadasi? Oh. Shu qo'shig'ingizdan qo'ying. Bayram bayramday bo'lsin. Qo'shiq. Yangi yilmu, aytilmagan qo'shiqlar. Biz juda solingan qadrdon diydor. Yangi yil, baxtli kunlarning davomi. Oppoq olsin kabi yog'a yoqqan qor. Yangi yil bu, aytilmagan qo'shiqlar. Biz juda solingan qadrdon diydor. Yangi yil, baxtli kunlarning davomi. Sinam, manzilni aytmadingiz-ku? Qayerga boramiz? Manzili. Haligi ipakchilik mahallasimi deyik. Aniq esimda yo'q. Menga qaranglar.
Mende bir de taklif var dadası. Ha. Hazır, biror bir bayram bo'layotgan joyga boramiz. Aha. Nima deding, Hoji Murod? Boramizmi? Barakalla. Qani haydang dadasi. Ketdik, davom etamiz, ha? Ha. Hurmatli dinlovchilar, sanoqli soatlardan so'ng, balki sanoqli daqiqalardan so'ng bizga umid, quvonch ulashib yangi 2023-yil kirib keladi. Uchal hisobida quyon yilimish. Qanday yil bo'lishidan qat'i nazar, fayzli, omadli, barakali, yaxshiliklarga boy yil bo'lishini tilab qolaman. Ana endi men ham hamma qatori yangi yilni oila davrasida kutib olish uchun asta-sekin efirimga yakun yasayman. O'tgan eski yilda bizni kanalimizni hamrohi bo'lganingiz uchun sizga tashakkurlar. Yangi yil yaxshiliklarga boy yil bo'lsin. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Aziz yurtdoshlar. Mana shunaqa gaplar. Azizlarim, umrimizning har bir kuni, har daqiqa g'animat. Shunday ekan yaqinlarga, atrofdagilarga faqat bayramlarda emas, doim mehr bersak, xush kayfiyat ulassak qandoq yaxshi. Xuddi bugungi qahramonlarimiz ertakchi artistlar kabi. Buning uchun boy badavlat bo'lish ham shart emas ekan. Odam yuragini kengroq qilsa bo'lgani. Endi nigila bilan erini munosabatlarga kelsak. Shu ikkinchi oila mavzusi juda ham nozikda. Ha, oson emas. Oila muqaddas. Norasida bolaning ko'nglini sindirib bo'lmaydi. Adolat qila olmaganlarga savol-javob bor. Bu qaltis yo'lga qadam qo'yganlar shuni unutmasin. Hammani ham insofini bersin. Siz ham o'zingizni asrang. Yangi yil barchaga xayrli kelgan bo'lsin. Yana Zangori ekran orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.